O'qish uchun uchta narsa kerak. Birinchisi, uni suyaydigan ota onasi kerak. Uni doim ulab turish kerak. Kiyim kechagidan, holidan xabar olib turadigan. Biz odamlarimiz hali orqada, dinni yaxshi tushunmaydi. Masjidga kirib yiqilib chiqavergan bilan ilm bo'lmasa Xudoni tanimaydi. Ilm bilan taniydi. Oz bo'lsa ham o'qish kerak. Mana odam 90% odam bolalarni boshqa o'qishlarga o'qityapti, doktorlikka o'qityapti, bolam yaxshi pul topsin deb. Milisaga o'qityapti, SMBga o'qityapti, tijoratga o'qityapti. Diniy o'qishga o'qitadigan odam juda kam. Juda kam. Demak, shu bilgan odamlar shu bizdan sadaqa joriya bo'lsin. Bolamiz yaxshi inson bo'lsin. Biz buni yediramiz, ichiramiz, boqamiz, katta qilamiz, ketimizdan bir duo qilishga yaramasa bu qanday farzand bo'ldi? Biz shuni duo qiladigan, ota-onamga rahmat qilgin deb duo qiladigan, eliga, yurtiga xizmat qiladigan bo'lsin deb juda kam odam bolalarni o'qityapti. Bular biladi, eshitgan, bolalarni o'qitganlarga, o'qiganlarga Alloh taolo va'da qilgan toj bor.